Bir do'stim o'z sevgan qiziga uylandi, lekin kelin onaga yoqmadi. Shu sababli undan ajralishni talab qilmoqda. Lekin do'stim o'z ayolini sevadi, undan sira ajralgisi yo'q. Ota-onasi esa agar xotinidan ajralmasa, uydan haydab yuborishligisini, oq qilishligisini aytishmoqda. U esa ota-onasini ham xafa qilmoqchi emas. Aytingchi, Islomda muhabbat uchun kurashish mumkinmi? Va agar mumkin bo'lsa, qanday? Albatta, otalar, onalar, ham farzandlar bunday holatlarda maslahat bilan tushungan holatda shar'iy qoidalar, ko'rsatmalar asosida ish ko'rsalar nihoyatda yaxshi bo'ladi. Ayniqsa, qurilgan oilani, yashab turgan oilani, bir-biridan ajrashishni istamayotgan er-xotinni ajrashishga majbur qilish ota-ona uchun obro' keltirmaydigan ish. Hisoblanadi. Ota, ona tinch totib yashab turgan farzandini, oilasidan rozi bo'lgan farzandini ajrashishga da'vat qilishi nihoyatda bir noqulay holat hisoblanadi. Shuning uchun ota-onalar ehtiyot bo'lishlari kerak, bunday ishlarga qo'l urmasliklari, yaqin bormasliklari lozim. Turmush qurguncha nasihat qilib, yo'l ko'rsatib, tajribasini ishlatib, farzandiga o'zi aytayotgan gap to'g'ri ekanligini yaxshi yo'llar bilan tushuntirish lozim lobut narsa. Lekin qurilib, yashab, bir-biri bilan ittifoq bo'lib turgan er-xotinni ajratish uchun harakat qilish. Ajratmasang, ajrashmasang, senga rozi emasman sutimga, oq qilaman, u qilaman, bu qilaman degan gaplarni aytish ota-onalarga sira to'g'ri kelmaydigan ish hisoblanadi. Bunday holatda shariat bo'yicha ham farzand xotini bilan ajrashmaslikni istasa, ajramaslikka haqqi bor, otasiga yoki onasiga uzr aytadi, baribir yaxshilikni qilaveradi, hurmatini joyiga qo'yaveradi, lekin shariat bo'yicha haqqi borligini tushuntirib, shariatda ota-onasi talab qilib tursa ham, er-xotin bir-biridan ajrashishi shart emasligini bilish kerak bo'ladi. Albatta, Islomda muhabbat uchun kurashish qanday tushuniladi deganda, bunday holatlarda demak tushuncha asosida, odob axloq asosida ish yuritiladi va inshaalloh bunday holatlarda bir yaxshi natijalarga erishiladi. Ayniqsa, yoshlarni o'zboshimcha bo'lib ketishlari ko'proq oldini olish kerak. Chunki yosh yigit qizlarni hali oilaviy ma'noda tajribalari bo'lmaydi. Shuning uchun muhabbat uchun kurashish shiori ostida noto'g'ri ishlarga qadam qo'yishlari ham yaxshi emas. Ota-onalar hammasi ham johil bo'lavermaydi, balki juda ko'plari oqil, turmush tajribasiga ega, o'zlari oila qurib, farzand o'stirib, farzandlarini oilali bo'lishigacha olib kelgan kishilar albatta oila borasida juda katta bir tajribaga ega bo'lgan kishilar bo'ladi. Ota-ona hech qachon farzandlariga yomonlikni ravo ko'rmaydigan shaxslar bo'ladilar. Mana shu e'tiborlardan demak ittifoq bo'lish, nasihat qilish, bir-biri bilan maslahatlashib ish ko'rish albatta katta bir foydani keltiradi. Alloh subhanahu va taolo oilalarimizni mustahkam bo'lishini, er-xotinlar, ota-ona va farzandlar orasidagi aloqalarni islom asosidagi odob-axloq aloqalariga aylanib, hammalarini tinch-totuv yashashlarini ta'minlagan bo'lsin.